Yurtum, ado bo'lmas armonlaring bor. Toshlarni yig'latgan dostonlaring bor. O'tmishingni o'ylab og'riydi jonim, ko'ksing to'la shahid o'g'lonlaring bor. Qurboning bo'layin, ey ona jonim, sening faryodlaring mening fig'onim. O'tmishingni o'ylab o'rtanar jonim, aytsam ado bo'lmas dostonlaring bor. Moziyga qarab ish ko'rmoq xayrlidir. XIX-asr o'rtalari Turkiston hududidagi siyosiy tanazzul bu mamlakatni murakkab vaziyatga soldi. Undan foydalangan Chor Rossiyasi O'rta Osiyo hududlarini bosib ola boshladi. Turkiston 19-asr 2 yarmida Rossiya tomonidan zabt etilgach, o'lka xalqlari mustabidlik zanjiriga solingan edi. Erksevar ajdodlarimiz oyoqlariga milliy mustabidlik kishani urilganiga osonlikcha ko'nikib qo'ya qolmadilar. Ular ozodlik uchun kurash olib bordilar. Tanazzuldan xalos bo'lish, millatni yangi bosqichga olib chiqish hech qachon oson bo'lmagan. Bunda xalqni ma'rifatlashtirish lozim edi. Milliy ozodlik harakatlari oxir oqibat millat gullari jadidlarni tarix sahnasiga chiqardi. 19-asr oxiri 20-asr boshlarida maydonga kelgan jadid ma'rifatparvarlik harakatiga qirimlik Ismoil Gasperinskiy bosh edi. Turkistonda Mahmudxo'ja Behbudiy, Munavvar qori Abdurashidxonov, Abdulqodir Shakuriy, Abdurauf Fitrat, Abdulla Avloniy, Majid Qodiriy, Abdulloh Qodiriy, Fayzulloh Xo'jayev, Hoji Mo'yin Shukrullayev va boshqalar uning ham maslaklari bo'lgan. Jadidlar maktab va ma'orif, matbuot, adabiyot va san'at sohalarida islohotchilik ishlarini amalga oshiribgina qolmay, xalqning madaniy, ma'rifiy va ruhiy hayotini butunlay o'zgartirib yubordi. Gasperinskiyning yangi va o'ng'ay g'oyasi ma'rifatni egallash g'oyasi edi. Hozirgi zamon yoshlarining bu kabi ilm salohiyatli bo'lishi, maktabchilik asoslari, dars o'tish tartiblarini joriy etilishida jadidlarning o'rni beqiyosdir. Zamona ilmi fanidan bebahra millat o'zgalarga poymol bo'lur. Tarbiya biz uchun yo hayot, yo mamot, yo najot, yo halokat, yo saodat, yo falokat masalasidir. O'zbek xalqi tarixining 19-asr oxiri, 20-asr boshlaridagi davri tarixan qisqa vaqtni tashkil etgan bo'lsa-da, xalqning taqdirida muhim ahamiyatga ega. Jadidlarning asosiy g'oyalaridan biri shunday edi. Ular islohotni maktabdan, aniqrog'i boshlang'ich maktabdan boshladi. Bu bejiz emas. Jadidchilik harakatining g'oyaviy rahnamosi Ismoil Gasperinskiy musulmonlarning madaniy taraqqiyoti va rivoji haqida so'z ochar ekan, boshlang'ich ta'limni ona tilida berishga mo'ljallangan milliy maktablarning umummilliy institutini yaratishga qaratilgan dasturini taklif etdi. Turkiston jadidlarining yetakchisi sanalgan Mahmudxo'ja Behbudiy quyi va yuqori maktabning isloh etilishi millatning isloh etilishiga olib kelishini ta'kidlaydi. Jadid maktabi bugungi istilohlar bilan aytadigan bo'lsak, innovatsion yoki smart maktab edi. Unda joriy qilingan tovush usuli hozirgi ta'lim metodikasining asosi, kerak bo'lsa, tamal toshidir. Islohotlarning boshlang'ich maktabdan boshlangani ham bejiz emas. Chunki maktab qolgan barcha narsaning poydevori. U mukammal bo'lmas ekan, millat taraqqiyoti haqida gapirish ham befoyda. Shuningdek, jadidlarning umummilliy g'oyasi targ'iboti uchun milliy matbuot kerak edi.
Jadidlar ana shunday matbuotga asos soldi. Milliy g'oyaning yana bir asosiy targ'ibot quroli adabiyot. Jadidlar bu vositadan ham unumli foydalandi. Adabiyotni xalqqa, ommaga yaqinlashtirdi. Uning tilida yozishga harakat qildi va bu ishni uddaladi. Ular yangi o'zbek adabiyotiga asos soldi. Isxoxon To'ra Ibrat, Mahmud Xo'ja Behbudiy, Munavvar Qora Abdurashidxonov, Ubaydulla Xo'jayev, Said Nosir Mirjalilov, Abdurauf Fitrat, Cho'lponlar xalqni milliy bayroq ostida birlashtirish yo'lidagi ilk qadamni amalga oshirishgan. Asriy uyqudagi xalqni uyg'otishga, mustaqillikka erishishga intilgan. 1909-yil 12-may kuni Toshkentda tuzilgan Jamiyati Xayriya talabalarni chet elda o'qitishga rahbarlik qildi. Jadidlar, tadbirkorlar, savdogarlar, boshqa turli boy kishilar ko'magida Turkiston yoshlarini chet ellarga o'qishga jo'natgan. Ularning ko'magida yoshlar ichki Rossiyaning Peterburg, Saratov, Kazan, Ufa, Orenburg shahridagi oliy maktab va madrasalarga, shuningdek, Istanbul, Qohiradagi xorijiy doril fununlarga o'qishga yuborildi. Dunyoning ilg'or davlatlaridan ko'p jihatdan ortda qolgan Turkiston xalqlarini bo'lajak fojialardan ogoh etish, jamiyat hayotini inqilobiy e'tibor bering. Zo'rlik yo'li bilan emas, balki tadrijiy, ma'rifiy yo'l bilan ijobiy tomonga o'zgartirish jadidchilik harakatining asosiy maqsadi, kurash usuli edi. 1917-yilda Turkistonda 100 ta jadidlar maktabi bo'lgan va albatta ulardagi o'qitish mullalar va musulmon ruhoniylari qarshiligiga uchrab turgan. Avval boshdanoq bu maktablar Yevropa maktablariga yaqin va ta'limni rivojlantirishga yordam beradi deb qaralgan. Lekin tez orada bunday yangi maktablar omma ongiga yangiliklar olib kirayotgani va yoshlarning savollari ko'payib ketayotgani, jumladan milliy ong uyg'onayotgani fahmlangan va navbati bilan yopila boshlagan. Mashhur jadid va yoshlarning sevimli yozuvchisi Cho'lpon 1910-yilda 13 yoshda, Behbudiy esa 30dan sal oshiqroq bo'lgan. Ahamiyatlisi, jadid harakati ishtirokchilari faqat yoshlardan iborat bo'lgan. Ularning yangi usuldagi tashabbuslari aholi uchun ko'z ko'rib, quloq eshitmagan yangilik bo'lib, odamlar ongida inqilob yasagan. Ulamolar va jadidlar aksar hollarda bir-biriga muxolifatda, hatto dushmanlik kayfiyatida bo'ldilar. Shu tariqa eskilik ko'proq ulamolar guruhida namoyon bo'ldi. Jadidlar ham qadimlar, ham mustabidlarga qarshi turishiga to'g'ri keldi. Ular Turkistonni, jumladan O'zbekistonni mustaqil davlat holida ko'rishni orzu qildilar. Natijada esa musulmon islohotchilari qirg'inga uchradi. Xususan Munavvar qori sovet hokimiyatiga qarshi chiqqan yashirin milliy ittihod qo'poruvchilik tashkilotini tuzganlikda ayblanib, 1931-yili Moskvada otib tashlangan bo'lsa, jadidlarning aksariyati Abdulla Qodiriy ham, Botu ham Anhor bo'yida otilgan. Hatto 76 yashar chol Junaydulla Ibrat ham Namanganda hibsga olingan va u ham otib tashlangan. Behbudiy ham qatl etiladi. Berahim zolimlarning qonli panjalari ostida zulm chekayotgan o'lkaga qarata erkparvar shoir Cho'lpon: "Ey sen meni haqqir ko'rgan tuban degan afandi. Ey ustimda bir umrga xo'ja bo'lmoq istagan. Ey bo'ynimga kishan solib halokatga sudragan, ko'zlaringni zaharlatib o'ynatmagil. Bas. Endi." Cho'lpon keyinchalik jadidona kayfiyatli, o'tli xitoblari uchun tafakkur qurbonlari qatlgohida jonini berdi. Abdulhamid. Erk bu orzularning so'ng manzili. Men ko'zimni-da, so'zimni-da shu manzilga tikdim. Ovozim yetguncha hayqirdim. Kuchim yetguncha talpindim.
Bu fidoyi va jonkuyar zotlar butun umrlarini milliy uyg'onish g'oyasiga bag'ishlab, o'lkani jaholat va qoloqlikdan olib chiqish, millatimizni g'aflat botqog'idan qutqarish uchun bor kuch va imkoniyatlarini safarbar etdilar. Shu yo'lda ular o'zlarining aziz jonlarini ham qurbon qildilar. Tarixiy vaziyat imkon berganida edi. Uyg'onish inqilobi amalga oshgan bo'lar edi. Mamlakatimizda 3-chi renessansni 20-chi asrda ma'rifatparvar jadid bobolarimiz amalga oshirishlari mumkin edi. O'zbekistonda mustaqil fikriga ega, millatparvar avlodni yetishtirishda jadidchilik targ'ib qilgan g'oyalar juda muhim. Qarg'ilar uchsa, qaraylik marg'ilonning yo'liga. Marg'ilonning yo'liga.